Videoda bo'lmagan joylari ham bor. Hadi men uraman golem. Har doimgidek aka. Böyle golem. Manicha. Böyle böyle böyle. Ko'y mana. Obsidian qilaylik bitta. Ha, bu tarafiga tek. Bolalar, Ha. suv kerak, obsidian, temir kerak. Ha, to'g'ri, suv, obsidian. Menda temir, ha, böyle böyle böyle. Endi mana buni tashlab yuboramiz. Bo'ldi. Obsidian, temir. Mana bu anavi. Ey, Husanni gapini qilmadik, bolalar. Ha, temirmi? Temir blok. Ha, to'g'ri, temir yig'ish kerak. Sani gapi qizig'mi ko'rmasda. Yo'q, o'sha qo'lingdagilarni menga ber. Ye, u saniki. Kim musor tashlayapti ustimga? O'shalarni menga ber, как раз ichida meni kerakli narsalarim. Yo, portalni ramkasini olsa bo'ladimi? Shuni uzrasan, suvni yopdim, qaytib chiqolmaysan. Yo, portalni ramkasini olib bo'lmas ekan, прикинь. Yo'limga anu obsidian qo'ysang, inventarimga Ha, tentak. Ay, yiqitib olib. Yertaydan qochyapti, yertaydan qochyapti. Yo'q. Sallak emas. Hay, bilim. Shu isqirt. Meni urolmaysan, sanga emas, Bo'ldi, patsanga. chiqay. Obsidian bo'lib ketdan bu yoqqa. Men tug'ildim. Ishonmayman. Ishonmasang ishib ket. Men yoqqa tushib ket. Bildi, серьезно temada, такой. Ha, Qovun. tarvuz. Bo'ldi, mana temir blok qo'ydim. Серьезно? Qana, qana. Hasan, senga challenge. Ha, Данный momentda 1 minut ichida qo'yish. Inventaring to'la temir blok qil. Bo'ldi, ket. Stack 1 minut ichida Husan sanayapsan? Mayli. Sanab o'tirib. 25, 26, 27, 28, meni ham 55, 56, 57, 58, 59, 60. Bo'ldi. Yo'q, ulgurmading. Rejim. Mayli, hisobga olamiz. Bo'ldi, mana buni ichini to'ldirgan. Hisobga Mana buni ichini to'ldirishga yordam beringlar. Nimaga? Mayoq quryapman. Mayoqda anaqa vizir kerak dedilar-ku. Boshqa narsa. Tanasini quramiz bo'ldi. Mana Qaysi biri men bilan birga jang qilasan? Kimni anusi yetadi? Qo'rqoqlik darajasi. Iye, mayoqni qara aftim. Zumrad qanaqa anavi qanaqa? Cho'za qiyshiq. Sanki bu yerda birga jang qilamiz degan yotgan senmiding? Ha, bitta divanni ustiga bosib qo'y, faqat o'lsang keyin yig'lab yurma menga qo'y. Ke. Cho'za qiyshiq. Sanki bu yerda birga jang qilamiz degan yotgan senmiding? Ha, bitta divanni ustiga bosib qo'y, faqat o'lsang keyin yig'lab yurma menga qo'y. Ke.